Руфат Асадович Рызхиев 1949 yil 2-oktyabr sanasida shifokor oilasida tug'ilgan. Millati o'zbek, faqat ismi arabcha. Rufuat, ya'ni yuksalish, ko'tarilish degan ma'noni anglatadi. 12 yoshidan boks bilan shug'ullandi. Faoliyati davomida 189 ta jang o'tkazib, uning 174 tasini g'alaba bilan yakunlagan. 1974 yilda Gavanada boks bo'yicha o'tkazilgan birinchi va tarixiy jahon chempionatida oltin medal sovrindori bo'lgan va Kuba chempionatida unga Toshkent yo'lbarsi deb nom berishgan. 1976 yilda esa Monrealdagi olimpiada o'yinlarida ishtirok etgan. Ikkala qo'lining 6 joyidan jarohat olganiga qaramay, kumush medal sohibi bo'lgan. Mustaqillik yillarida buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlangan. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Bugun bizni suhbatdoshimiz Toshkent yo'lbarsi laqabini olgan jahon chempioni afsonaviy Rufat Rizqiyev bo'ladilar. Rufat aka, xush kelibsiz. Sizni ringga chorlayapmiz. Men keldim, men doim tayyorman. Ringdagi shu mashg'ulotimiz suhbat bo'ladi. Sizni tomoshabinlarga tanishtirdim-da, Rufat aka. Toshkent yo'lbarsi. Siz to'g'ringizdagi va o'zingiz mana shu yerda aktyorlik qilgan kinoni ko'rib, haqiqatan ham o'sha sohil bo'ylab chopayotganingizni yo'lbarsga o'xshatdim. Bu laqabni qachon, qayerda olgansiz? Men Kubaga jahon chempionati 74 yilda bo'lgan. Undan oldin o'sha mana 73 yilda ochiq chempionat Kordova Karjin degan o'shanga yuborishgan. Jahon chempionatidan 3-4 oy oldin. Men nokautni yutdim Kordova Karjin Kuba chempionatini. Fidel Castro meni tabriklagan, meni yaxshi tanirdi. 3 oydan keyin kelib, ya'ni birinchi uchrashuvda Kanadalik bokschi nokautni yutganman. O'shandan keyin menga Toshkent Tiger degan laqab berishgan. O'shanda Rufatni matonati, jasoratiga qoyil qolishi Fidel Castroni o'zi buni tabriklagan edi. Va Rufatga Kubani gazetalari Rufat haqida maqola yozganda yodimda Toshkentda yo'lbars deb buni atay boshlashgan edi. Endi Rufat o'shanda jahon chempionati bo'lib mamlakatimizga, respublikamizga kelganda haqiqiy milliy qahramon edi va o'sha paytlarda endi mana kosmosga kosmonavtlar uchardi-ku Rufatni obrusi mashhurligi o'sha kosmonavtlar bilan baravar deb ustunroq deyim. Mana misol uchun men bu ringga chiqqan o'sha paytda rahimga qarardim. Ko'zi qanaqa, qanaqa qarayapti, hayajonlanyaptimi yo'qmi, bo'yi qanaqa, balomi pastroqmi, oyog'i qanaqa, semizmi, oyog'i osiqmi, qo'li qanaqa, hammasini qarardim-ku, mana shu o'sha xulosani chiqarardim. Umuman qanaqa bokschi. Kerman uchirilmani tez urardim de. Kutmas uni darvoza. Hozir ham zarbangiz kuchliga o'xshaydi. Keyin boshiga qon kiradi. A, sen meni urdingmi deb men bilan urishardim. Men nima qildim? Uni aqlini olib tashladim. Jahli chiqqanda, ha. Siz uni jahlini chiqarib, aqlni yo'qotgansiz. Hali maqol bor-ku, jahl chiqqanda aql ketadi deb. Shundan foydalanardingiz. Albatta shu. Mana shunday texnikalarni qachon o'rgangansiz, kim sizga o'rgatgan, ustozlaringiz kim bo'lgan va eng qizig'i boksga qanaqa qilib kirib qolgansiz? Bilasizmi, oddiy bo'lgan. Bizlar Novo ko'chada turardik-da, o'rtoqlarim 5-6 bolalar akrobatika borgan Dvoris Pionerovga. Men ham borganman, yo'qmagan menga. Ular tashlabdi, men baribir boryapman, de. Keyin ular boksga borishdi, Jacksonga jinlovchi. O'sha men ham borganman, ular ham. Boks menga yoqqan. Eng baxtingiz deb o'ylaymanda, sizda birinchi ustozingiz. O'zi amerikalik Sidney Jackson degan. Endi bilasizmi, bu yerda men ishdan qilib gapirardimki, Jacksondan olganmanda challenge qo'lini. Keyin Aleksandrovich Baranov, menga u Baranov o'sha boks maktabini bergan. Texnika, taktika, strategiya nima. Keyin u 66 yil zidadan keyin ketgan. Men bu Grand King o'tganman. Unda o'sha oliy ma'lumot olganman deb hisoblayman. Shu yerda tomoshabinlarning e'tiborini ringga chaqiradi degan filmdagi bir epizodga qaratmoqchiman-da. Зря время теряешь. Боксу так не научишься. Совсем не зря. Думаю, что я не понимаю. Почему вы меня не принимаете? Просто вы считаете, что я слаба.
Со мной нам возиться неохота. А я на зло пойду. Ого, это уже мне нравится. А как учишься? Ну как? Нормально. Нормально? Не понимаю, что значит нормально. Вчера 5 получил. По пению. А? По пению? Он еще поет. Ну, марш, строй. Бегом. Бу, хакикат ма? Инди бади фильм дейм. Озашура яхши тардым. Лекин бошка баллардан канака окуйгансыз? Математиканы яхши билардым. Хам литература. Окуйган химия, ану физика яхши окумагам. Яхши окумагансыз. Лекин яхши боксчы болгансыз. Яхши боксчы болганма. Өзлөр айтып берген, алдын футболист варатар болганма, акем алып келгенлер деп айтып берардылар бизге гаплашып. Биз эми оштан башлаганбыз. Таланттар кубогу аралыгында Турция, Истанбул, Биода, Питер, Куб мусобақалады юрады. Оше четелдегі борганымызды ем, Куб лекелерді, енді мана мұрабилі білерді, Руфат Рискиев тоғасы дейді, Руфаты племянник дейшкенді, хамас келіп, қарттам Руфат, уя Биода, сорап телефонларын сорап, енді олды соту елі болмады, онам кезім айтылардым. Опы байым, нақы банақы, Руфат оғам кетіп қойын, сора шуатты, Болгария, Румыния, Венгрия, хамы ода танышарды Руфатыға. Bolaligiz, otangiz, onangiz haqida gapirib bersangiz. Endi adam 54 yilda olmay o'tganlar. Vrach bo'lgan, xirurg. U payt og'ir payt bo'lgan 54 yil, 55 yil. Ojani etib ketardilar, keshun kelardilar, uyda qolgan nonni yerdik, keyin kutardik. Kelib ovqat olib kelardilar. Alisher aka, undan opam hamman, men kichindayman. Hovli nariyoda ojamlar ovqat tayyorlayaptilar. Menga akam Alisher akam tur. So'ragin, ovqat pishdimi deb. So'ragin. Qorin soch. Men chiqardim deb ishonib. Opa, ovqat pishdimi deb gapiradim. Ovqat yomasdim. Ovqat pishdimi deb keyin bilaman, osh emas, ammo osh pishdimi deb. Xoz bolam deb olovni solardilar. Qozon tegi. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan jurnalist Safar Ostonovim Ona istog'risida gapirib berganlar. Endi to'g'risi, bular 3 ta farzand otasiz o'sishgan. Bu yoshligilarida otalari vafot etib ketgan. Onalari to'roxonaga 3 ta farzandni juda qiyinchilik bilan katta qilganlar. Shunday bo'ldiki, bir zamon kelib mana hayot onalari masalan to'g'risi yura olmay qoldilar, yotib qoldilar bemor bo'lib. Men ora-chorada xorab turardim. Bir bordim, ikki bordim, borsam to'raxona aya nariy xonada yotibdilar, kalavatda endi o'zlari turib yordam bilan yordamlashib turg'izish kerak. Hech kim yo'q, faqat Rufat o'tiradi. Borsam, bir borsam kitob o'qib o'tirgan bo'ladi, kitobcha ko'p o'qiydi. Ikkinchi borsam televizor ko'rib o'tirgan bo'ladi. Hozir yodim yo'q, 2 yilmi, 3 yilmi? Shu oyisini hayotini oxirgi kunlarigacha Rufat shularning yonida bo'ldi. Kapkatta yigit qimillamay onasining xizmatini qildi va onasining duosini oldi. Karyerangizni ham tashlab onangizga qaragansiz. Boks tashlaganman unda, menga ona kerak deganman. Men onangiz suratini topishga erishdim. Yo'q. To'raxonaga qarang. Men uni esimda yo'q, ammo bu rasmni ko'rmaganman, birinchi ko'rish. Aha. Qarang, onangiz sizga o'xshar ekanlar. Yo'q, mana o'xshatdim. Aynan hozir kinoda ham onaxonni obrazi aks ettirilganda. Sinochik. Наконец-то. Мама. Дядя Руфат! Ура! Осторожно, голубки, заберите. Давай. Руфат! А по-моему, это седой волос. Здравствуй, мама. Ма, на мой дур, арм кишкун келердим, ди, кишкун кичасы учуп келердим самолетте. Тахаладам, ой, балам келди, балам келди. Ой, яш келдим, тинчо келдим, яш келдим, бринчо орал дим, бринчо орал. Балам, а узин рахмет хат турма дим,
нокаут мы ведь команда, он вай, дрыда. На два с ноги, всех два с Балам, у него она соборку делила. Узнаем, она соборку. Торохан Айям, Джидиям, Багракин, Айоладала, Руфат, Джахан Чемпионат, Катнашкендиям, Олимпиадага Боргандиям, Масхурардам, да. Курдизм, Кича, Дусам, Энна, Бринджи, Джанг, Екин Джанг, Учин Джанг, Финал, Гаджи, Анджабар. Йо, Балам, Курхан Мадам, Кур Мадам, Кучига Чипкиттам, Нордала. Нумея Кур Мадам, Кучига Чипкиттам, Юрагим, Дош, Бермида. Мобода, оғлымға ағырға зарба өтіп кетсе, юрагим қиын алады деймін. Шыны көрмей көшеге шығып тұрамын, агар қоны қошырылы, ура, о, яшасын Руфат, қи қырса білама Руфат дүтті, кейін өге кірамын, дегенлер. Кечкен оша чемпион болуш осон болмаген кө? Инди озу осон нарса болма, осон нарса йок кө. Машма хайран калман. Бу бизден ишимиз жуда агыр диди. Озун касбын гапырады. А тоба, осон иш болма, осон касб болма озу. Дехонлар иш осон эмас, осон нарса йок. Мен мана жахон чемпионатта 2 кыл кулум сынган дедим. Биринчи учрашууда нокаут менен айтканман. Экинчи учрашууда 10 кулум сындырганман. Үшінші үшінші чап қолымызды дергенмі. 2, 3, 4, 5 үшінге қолымын бұшқанмі. Сізді нема үшіліп тұрген, көлді ағырғы ем, күчілі болген көр, Руфат әке? Кішіне қыдып сөреші әді, мән, етіме, мән паспортым бар, паспортым елім, 5-ші нема, джинсіді бұнда білген. Үшінді оғыл болады, пиозып қойген де. Одам елік ақыда бұрамыз. Тез аразлап қолар кәсті, а? Болышы мүмкін. Көңілізге яқымаген адам білен, гәпләшмеген қойар кәлсіз. Мұтлаға тұр, мән керемес бұл. Адам орқасыдың кепірсе, мақылады. Бір кеметлер болген, орталарым, ану бөлі, ану тоғыз кепірін, тоқ-тоқ-тоқ деймен. Енді яқын орталарым кепірім. Маша адам шетті болса, шу кепір олайса ма? Кепір олсаң кепір, болмаса кепірмаген деймен. Кейін, яна бір вақияны ештіген мән ке, чемпион болғаныңызды, 24 машинез болған, тоғыр ма? Нойоб нәрсейді. Нойоб нәрсейді. Дусларызге бір орып, пиода үрген пайтыларызан болған екен. Руфат тоғырысыда бәді фильм ішіланды, ринге чақырылады деген фильм. Шыны тағыдымат марасымеге киношылар ойыға бардық. Руфатты, онасы, рахматлы Торахоная, опасы, Нойоб апа, почасы, бақақызы яқынлары бардық бір 10 күші болып. Тағдымат түгеді. Көшеге чықтық. Енді тоғыры кетшікері көшеге чықып, Руфатам, айысы, мән, опасы, тәксі тоқтатамызды қол көтеріп тұрмыз. Кейін янымда опасы әйтті ке, Руфат, өзі үйінің машынайын қаны деді. Құша пәйтті, Руфатке ғаз 24 машына берілгеніді. Руфат әйтті ке, әбір ортағым соры оды бір қаптеге беріп тұрген деп үшінге бер бар одым деді. Қызықсана деді апасы. Өз үйіні машинайыны бұрауға беріп, өз үйін яя өріпсен мәміна қылып деді. Шында Руфат шында бұрылды апасыға қарап, адамлар бір күнді өліп кетіп әтті, темірден кәпірасыз ә деді. Ана мұны бағыры кейлігі, мол дүниядан адамгершілігіні юқары қойшы. Руфат Рысқиев өзі арасшы бөсеем, бір сөзлі бөсеем, лекен қалбы ашық, қолыям ашық деп тарифлешер ке, атрафта келем. Бошылы кепірді, мен бір нәрсе дейом емен. Шында кепті азы тамашы берлерге қойы берама. Адам қолдар ашық. Ану сақи дейді, өш нәқал адам. Жүді қыз вақи болген, бізі адам білі өпәйтті, әгер білсейіз, 98-інші елді, ал ипадром бізілмеген еді, ипадром базары өші. Ашып параны қаз. Базардан шыққанымызда да, шыққан пайтымызда да, емті адам келген, біз әліне құйысу сөрешкен. Ассаламу алейкум, яқшымыз сізді. Адамлен сөрешкенді. Ештіз мәне Руфат Рысқиев өлді деп, адамлен кәпірген бұл нәрсені. Адамлен мәйлі, бұл жай жәннетті болсын дегелі өтке тұрген. Кечем ойлайыз, айалыз, тұрмыш ортағы сақыда, кәпірмегенсіз, іштімай тармақлада көрмедім десе, ешкім менден сұрамаген де деяпсіз. Келін ойлавий. Tamamınızdan hem gap açaylık. Mamur apa bilen kaç on tanışken siz? Bize taş mıydı tanışken bize? 77. yıl tanışken bize.
savchilar borganida Rufat aka, sizni o'zingizdan 10 yosh kichik qizlaringiz bor edi. Savchilar bermagan edi-ku. Yo'q. Hozir shu qizingizni suhbatini qo'yib beraman tomoshabinlarga. Ota-onamiz o'tib ketganlar. O'shanda men 9 yosh edim, singlim 4 yosh edi. Rufat akaning oilalari bizga amma bo'lanlar. Ular keyin shu qizlar boshqa joyga ketib qolmasin deb Rufat aka bizani qiz qilib olganlar o'zlariga. Shuna qilib ikkita qizli bo'lganlar. Musobaqalarga ketganlarida har doim bizni kuzatardik aeroportlarga chiqib. Keyin yana kutib olardik-da, men ko'zim ko'pincha sovg'alar sumkalarda bo'lardi. Shu akam tezroq kelsalar-yu, shu sumkalarni tezroq ichini ochib, nimadir o'zimga osandirdim-da. Bir Germaniyaga borganlarida bizga chiroyli ko'ynaklar olib kelib berganlar. Singlimni ko'ynaklari sal chiroyliroq ekan-da, shu meniki endi однотонный bo'lsa kerak. Hali singlimga qarab rashq qilganman, ha nimaga menga ham shoq ko'ynak olmadingiz deb. Keyin o'zlari yana qo'shimcha nimalardir berib, keyin endi xursand bo'lganman. Mana o'qitdilar, hammamizni ishlatdilar, turmushlarga berdilar. Endi o'zingizni farzandlaringiz haqida gapirib bering. Nima uchun ular boksdan ketmadi? Ruslarda maqol bor, tabiat bolalarni davolagan. Hamma kuchni men olgan, ularga bermaganman. Boks kuchi menda qolgan, men uni ishga borganman. Ularga qolmagan. Men misolchim akam 83 yil bo'lgan bo'lsam, 77-yil turmush qurishgan onam bilan. Oilada 3 ta farzandimiz. O'zi akam ham qatnashganlar boksga. Akam ham men ham qatnashganmiz, lekin buni taqdir bo'lsa kerak. Ular moliya sohasidan ketganlar, men sotuv sohasidan. Singlim oti Gulli bo'ladi, u Milliy universitetda o'qigan, hozir uy bekasi. Qo'sha akam o'g'illari ham qiziqadi, singlimga ham, meniki ham qiziqishadi. Shu paytgacha lekin jahl qilganlarni eslamayman, eslamayman bu narsani. Chunki gaplashgan paytlarda ham bu bitta gaplarning o'zi yetardi bizga. Doim jahl qilib urushlar kerak emas bizdan. Siz juda ko'ngilchan odamsiz-da. Yo'q, mo'mingina, qobilgina bo'laman, hamma yerda hazillashib yuraman. Endi bilasizmi, hamma kuch, hamma mashin jahl hammasi endi qolib ketgan. Suhbatlarda, intervyularda bergansiz, o'zingiz Yevropaga chiqolmagan bo'lsangiz ham, lekin Yevropada jang qilgan bokschilarni nokaut qilgan ekansiz. Endi Yevropa chempionatiga u paytda 11 ta komanda borar edi. Mani vesimda Yevropa chempioni bo'lgan Lemishev, u olimpiya chempioni Lemishev, Tarasenko Yevropa chempioni bo'lgan. Keyin Yotsavich Yevropa chempioni bo'lgan. Ham Klimanov 4 ta yo'q. Hammasini men urganman. Men bitta Yevropaga borishmagan, hamma 4 ta Yevropa chempionini hammasini urganman desam, bittasi yetdi. Ishonmayapman, kim ekan 4 ta Yevropa chempioni? Qani otang bergin degan. Berganman. Aha. To'g'ri ekan degan. Lekin shunday bo'lsa ham sizga to'g'ri ko'z bilan qarashmasdi-da, to'g'rimi? Qishloqimandi. Shu talantmi, shu qobiliyat sizda ilohiymikin deb o'ylayapman-da. Busiz bo'lmaydi. Xudodan berilgan. Busiz bo'lmaydi, ammo albatta ko'p ishlash kerak. Mehnat kerak. Mehnat juda ko'p kerak. Aqlli bokschi Luboyjoyni yutib ketadi. U xoh jahon chempioni bo'lsa, olimpiya chempioni bo'lsin. O'zlari chiqardilar, aytardilar. Men jahon chempioni bilan 10 so'mga tushardim, chunki men boks bilmaydigandan ko'ra deydi. Yaqinda mana respublika chempionati bo'lganda ham ko'rdinglar, Zasami Texnichniy bo'y kubok Rufat Rizkiyev berishdi. San'at bo'lish kerak deydi. Bugungi kun bokschilarimizda ham qarang, jahonga chiqishyapti. Lekin siz professional bokschi sifatida ularni qanday yutuqlarni ko'ryapsiz-u? Baribir kamchiliklar bo'ladi-ku. Qanaqa bir kamchiliklar haqida gapira olasiz? Men boks ko'rmayman. Lekin siz Ruslan Chagayevga murabbiylikni bo'yningizga olib o'rgatgansiz. Shu o'rgatganman, mana shu zavod. Dinamoda. O'zingiz ham shu Dinamodan chiqqansiz. Dinamodan chiqqanman. Qattiq urish o'rgatganman. Taymas etdi menejer. Ruhdagi hech ura olmayapti, zarbasi yo'q, o'rgating degan. Xo'p deganman, mana shu 2 hafta kelyapman, mana shu deb. 10 kunda 4 kun tozalaganman. Ketgan Amerikaga 1 oydan keyin ringga chiqib, nokautni yutgan. O'shidan keyin Belly Tyson degan laqab olgan, nima qilgan? Menga rahmat aytmagan. Menga kerak emas rahmat, O'zbekiston sharafini oshiryapti. O'shanda men aytganman, menga puli kerak emas. Agar hozir ham sizga o'rgat, mana shu yosh bokschilarga o'rgating desa, Rufat aka desa ko'narmi deysiz? Yo'q. 17 yil boks bo'lganman. Mana mashki kelib ketadi.
qayerga bormasan bo'lsang gapiradi. Hozir unchalik emas. Ammo kim tanisa albatta bo'lsang gapiradi. To'yga boraman, to'y deb. O'tirishda boraman, o'tirishda gapirishadi. Ko'chada yuraman, ko'chada gapirishadi. Tirlimiz, tirlimiz. Xomomda bo'lsa, xomomda gap bo'lsang gapirishadi. Sizni bir dilingizni og'ritsaman, bir savol bersam. Sizga shu olimpiadada kumush medal olganingiz yoqmaydi? Albatta yoqmaydi. Sizda o'sha paytda har holda nari turdi ishlar. Ishlari bo'lgan edi. Ularga chidash uchun Rufat Rizqiyev kerak edi. Bilasizmi, men shu olimpiadada men bitta o'zim finalga chiqqanman. Meni sekundantim Radanyak. U Slava Limishev treneri. Menga hammasini teskari gapirgan, ammo unga ishonganman. Пропускает удар. Endi Rufatda bitta armoni bor. Olimpiadada, Montreal Olimpiadasida kumush medalni oldi. Finalda amerikalik Michael Spinska yutqizib qo'ydi. Vaholanki 3 oymi 4 oymi ilgari Toshkentda AQSh O'zbekiston bokschilarini uchrashuv bo'lgan edi. Yubileyniy degan zalimiz bor edi, Alpomish deylardi keyin. Men qatnashganman. Rufat shuni urib 2 marta Michael tizzalab o'tirib qolgan. 2 marta nokdaun olgan. Rufat bemalol urib tashlagan edi. Ko'rganmiz shuni. Shu olimpiadaga ketishdan oldin Rufatning treneri Boris Andreyevich Granatga borish kerak edi. Juda yaxshi odamlar Rufatni ota bo'laydi bular. Rufatni psixologiyasini yaxshi biladi, kuchini yaxshi biladi. Lekin Moskvadagilar o'sha zamonda trenerni qoldirib yuborib, buni o'rniga o'sha markazdan bittasini, bitta amaldorni aylanib kelasiz deb ro'yxatga qo'shib yuborishgan, olib ketishgan. Tanaffusda faqat ur, ur deb uradi deydi, boshqasi aytmaydi, ur deb uradi deydi. Qanaqa urish kerak? Qanaqa himoyalanish kerak, qachon hujumga o'tish kerak, raqib qaysi tomonlarida ojiz, bo'sh tomonlari, ochiq tomonlari bor. Endi o'zining treneri bo'lganda unga ham to'g'ri yo'l ko'rsatardi, ham madad bo'lardi. Unga aytganman, shuni gapiring, shuni gapiring, shuni gapiring deyman, teskarisini gapiradi. Ishonmaganimda o'zim qilganimda ham o'zim yutardim. Lekin siz o'zingizda ham bir ichki armoningiz borda. Har doim jahon chempionatida men bir so'zni aytib chiqardim. Olimpiadada shu so'zni ishlatmadim dedingiz. Ha, bismillah dedim. To'g'ri. Bu ham bor. Bismillah dedim. Bismillah deb chiqqanman. Shunchalik Rufat Rizqiyev irodasi kuchli, yo'lbarsdek chaqqon. Nega shu bitta olimpiadada yutmaganingiz uchun bunchalik tushkunlikka tushdingiz? Endi bu eng jahonda eng cho'qqa chiqqan medalda olimpiada oltini. Olimpiadani kumush medalini ola olmay yurgan minglab bokschilar bor. Olimpiadani finaliga chiqishni orzu qilib yuradigan qancha bokschilar bor. Rufat chempion bo'lgan yili men yodimda bor. Juda ko'pchilik ota-onalar bolasini yetalab sport zaliga olib kelgan edi. Boks zaliga olib kelgan edi. Yana shunday ota-onalar bilamanki, tug'ilgan o'g'illarini ismini Rufat deb qo'yishgan edi. Agar hozir o'rganilsa, Rufat chempion bo'lgan yili O'zbekistonda nechta Rufatlar paydo bo'lganini ko'rasiz. O'g'lim shunga o'xshasin deb bu niyat qilgan ota-onalar ko'p edi de endi. Siz poydevor qo'yib bergansiz. Mana bugun biz jahon chempioni bo'lib keldik. Mana bu medal, bizni medal bu sizni ham yutdingiz. Ko'p narsani o'rganganman. Kichkinaligimda 3 yoshligimda onam rahmatli dadam aytardi, Rufat Rizqiyev kelib og'zingga tupurgan deyardi. 3 yoshligimga Surxondaryoga kelib og'zingga tupurgan deyishardi. Hozir o'zlariga eslatdim. Shu 3 yoshligimda Surxondaryoga borib, uyimga borib, rahmatli dadamni eslatdim. Shu oborgan ekansan, hozir esladilar. 3-4 kishiga tupurganimni faqat sen chiqding ichlaridan deb hozir kulib, nima qilib, hazil-huzul qilib eslariga tushdi. Lekin bir do'stingizni zarbada nokautga uchratganingizda yaqin shu bokschini, litvalik. Ismi nima edi? Yozis Yotsevich. Ha. Juda ham tushkunlikka tushgan ekansiz. Og'ir nokaut bo'lgan. Keyin Toshkentga kelsam, menga gap rostmi yo bitta bokser nima qanaqa rozi? Yozis o'lgandim. Yo'q edi. Bittasi, ikkitasi, uchinchisi, to'rtasi.
آجام گید که من بولدم من باش که بارمی من ارتاقم بولدم دم ایستر که با گندی یقلگم کلگم یقلگم کلگم شدن که من مسکوی بارش کندم تریک لگین آنه ایزن ایشت کنسیز ها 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 قطعا مجیزم گرانتی تیرمان کلدم ها تری بولدم یقل بارگم من که آجام گید که باشه اوی خانه ایکرب یستون چلب شونچه کنگل چنگی دیز من اشی کنگل چنگی گیز سیزده باکستان خفا بولش که آب کلده تو رو ما یو اوشم یوت خزگنم گیدی اوشه منگی ردن یک تیز کسی گپر گنده اوشه نوچه باکس تشلدیز ما چلی چرچه گمه باکس ای خلرم آتو جاده سنگن ها لیکن سیزنه رادیو ده کرگن ایدم چرچه گم پیت لارس تیز تیز رادیو گه بارب دراردیز دوست لارز بولارد آچه ایچشمز گیره براز اوز از نیم یقات گن کز لارز بولده تو رو ما ها بولده البته بوکس خیاتم بگندی ها هم اطراف تاکی جامعه چلیگ رفت رسقیفت عموما سپورت کمیت استن کنگل قاگن گن گپ لارده اشتگمزده شو تشکلیگدن خمده ایچ قوالدیز سکین سکین چختم 12 yoshingizda boksga qatnagan bo'lsangiz, 16 yoshingizda chempionatlarga bordingiz. Hammani kaftidagi rufat edingiz. Balki shu ham ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Olimpiadadan keyin mamnam salom bermaydigan bo'ldi. Endi ko'pchilik mutasaddi, amaldorlar rufatni o'ziga ish yoqmaydi degan gapni ham ishlatishdi-da o'sha paytda. O'zi xohlamaydi ishlashni. Biz ish bermoqchi edik degan gaplarni ham ishlatishgan. Nima deysiz? Qanday ish bermoqchi edi? Endi menga ish qanaqa ish beradi? Men faqat treningni bilaman. Endi bo'lsa, men olimotli professorman. Menga Alibek Nuriyagin deb 12-13 yosh bolalarni menga berishmadi. Shuncha ko'rguliklardan keyin qanday bir xulosaga keldingiz bu hayotdan? Bilasizmi, bu 5 kunlik dunyoda yashamasam nechta o'rtoqlarim ketdi. Mana men hozir 70 yoshga to'ldim, xudo xolasa, xudoga shukr. Rasm bor 20 ta boks terma komandani yarmisi deya esa terma komandasi. O'shanda ikki kishi hayot qo'yamiz. Qo'yalar hammasi olib o'tgan. Mana Rufatda hayotida bir oyog'iga jarrohlik operatsiyasi o'tkazildi. Endi Rufatni o'ziga madadkor kerak, endi Rufatni o'zini suyadigan odam kerak. Endi Rufatni o'ziga qaraydigan odam kerak. Birinchi navbatda kim qarash kerak? Birinchi navbatda shu Davlat sport qo'mitasi deymiz, hozir vazirlik bo'lgan sport vazirligi. Ikkinchi navbatda deylik boks federatsiyasi, siyosiy partiyalarimiz bor, ijtimoiy yordamga muhtoj qatlamga biz yordam qilamiz deb deyarli hammasi gapiradi. Rufat Rizqiyev dey bir afsonaviy qahramon yordamga muhtoj bo'lib turibdi. Va aytmaydi hech kimga. Arzi ham yozmaydi u. O'tiraveradi. Xarakteri shunaqa. A shuni o'sha tumandagi rahbarlar bor. Tumanni jamoat tashkilotlari bor. Toshkent shahridagilar bor. Turli tuman amaldorlar bor. Bevosita shu rufatlar bilan shug'ullanishi kerak bo'lganlar bor. Lekin meni fikrimcha shu yetarli darajada unchalik e'tibor qilishmadi. O'zingizda bir afsonaviy odam ekanligingiz bilasizmi, Rufat aka? Sizlarga aytaman, nolaj ishonaman. Rufat aka, ko'rsatuvimizni shu joyda yakunlash arafasidamiz. Lekin men qalbingizdagi gapni juda ham bilgim keladi. Bilasizmi, ojamning gaplari bor edi. Duolari. Do'stga xor, nomardga muhtoj emasman deb gapirardilar. Balki Rufat aka, men aytadigan oxirgi so'zni sizni onajoningiz tirik bo'lganlarida balki aytardilar. Yonimizdagi odamlarni tirigida asraylik. Omon bo'linglar.